O'zbekistonning barcha viloyatida qanday ob-havo bo'ladi? Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Bizning kanalda har kunlik va haftalik ob-havo ma'lumotini bilib olishingiz mumkin. Buning uchun kanalimizga obuna bo'lib, bir dona like bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doimo qo'llasin. O'zgidromet markazi 30-31 aprel kungi ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. Unga ko'ra Qoraqalpog'iston respublikasi Xorazm viloyatida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol shaxtining 7.2 m/s tezlikda esadi. Harorat kechasi 05 daraja, kunduzi 8-13 darajalik bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol shaxtining 7.2 m/s tezlikda esadi. Harorat kechasi 05 daraja, kunduzi 10-15 darajalik bo'ladi. Toshkent, Samarqand, Jizzax va Sirdaryo viloyatlari havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol shaxtining 7.2 m/s tezlikda esadi. Harorat kechasi 8 daraja, kunduzi 10-15 darajalik bo'ladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol shaxtining 7.2 m/s tezlikda esadi. Harorat kechasi 5-10 darajalik bo'ladi, kunduzi 12-17 darajalik bo'ladi. Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi, momaqaldiroq bo'lishi mumkin. G'arbiy shamol yo'nalishini o'zgartirib, shaftdan 7.2 m/s tezlikda esadi. Harorat kechasi 5-10 darajalik bo'ladi, kunduzi 10-15 darajalik bo'ladi. Respublikaning tog'li hududida havo biroz bulutli bo'ladi, ba'zi joylarda yog'ingarchilik bo'ladi. Shamol shaftdan 7.2 m/s tezlikda esadi. Harorat kechasi 0-5 daraja sovuq, kunduzi 10-15 darajalik bo'ladi. O'zingizni asrang, salomat bo'ling.